Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlarga kliptomaniya va o'g'irlik haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Sizlar bilan psixolog, psixoterapevt Ravshanbek Rustamовich. Kliptomaniya holati yoki o'g'irlik holatida ko'pincha hissiy ehtiyojlar ko'pincha turtki bo'ladi. Misol uchun, kliptoman inson birovni hamyonini o'g'irlaydi, lekin uning ichidagi pullardan foydalanmaydi. Moddiy manfaatdor emas. Unga o'sha paytdagi o'g'irlashdagi epchilligi, mohirligi yoki o'sha paytda o'g'irlagan holatdagi hissiyoti muhim. Yoki bolalarda sodir bo'layotgan o'g'irlik. Buni ikki xil turi bor. Ba'zi holatlarda moddiy manfaatdorlik sifatida olishadi bolalar. Ba'zi holatlarda esa tagida moddiy manfaat yotmaydi. Ya'ni moddiy jihatdan pul o'g'irlashi mumkin yoki biror bir narsa olishi mumkin, lekin u narsadan foydalanadiganidagi hissiyot kuchliroq bo'ladi. Buni osonroq tushuntiradigan bo'lsak, misol uchun kuni kecha menga bir o'smir yigitni olib kelishdi, 16 yosh. Bu yigit 2 yildan beri o'g'irlik bilan oila a'zolari tomonidan, qarindoshlar tomonidan qo'lga tushadi, so'kishadi, urishadi, tanbeh berishadi. Hatto domlalarga dam soldirishgan, shifokorlarga ko'rsatishgan, lekin bu holatdan qayta olmaydi. Men kelgan holatda bundan so'rasam, nima uchun bu holatni qilasan desam, bilmayman. Shu narsani o'zim to'xtata olmayapman dedi. Endi buni negiziga keladigan bo'lsak, bu bola pul o'g'irlab maktabga kelib, maktabdagi o'rtoqlariga narsa olib berganda o'zini kuchliroq, zo'rroq, boshqalardan ko'ra ustunroq his qiladi. Mana shu hissiyot mana shu bolani o'g'irlik qilishga undayveradi. Har safar o'g'irlik qilishga mana shu hissiyot undayveradi. U ota-onasi yoki yaqinlari tomonidan tanbeh berilganda, kaltaklanganda, jazolanganda o'g'irlik qilmayman deb so'z beradi, lekin mana bu hissiyot bu yigitni o'g'irlik qilishga undayveradi. Kliptomaniyada ham xuddi shunday holat. Kliptomaniya inson birovni hamyonini o'g'irlaydi, lekin undagi pullardan foydalanmaydi. Hatto kolleksiya qilib yig'adiganlar ham bor. Haqiqiy o'g'irlikda esa moddiy manfaat yotadi. Birinchi o'rinda moddiy manfaat. O'sha pulni olib nimagadir ishlatish, nimadir maqsadda shundan foydalanish holati yotadi. Endi bunday holatdagi insonlardagi hissiyotni to'g'irlash, mana shu paydo bo'layotgan hissiyotlarni tozalash, ularni yaxshi holatdagi hissiyotlarga o'zgartirish orqali bu holatni davolasa bo'ladi. Agar sizni ham farzandingizda yoki yaqiningizda shunga o'xshash holatlar paydo bo'layotgan bo'lsa, bizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bemorlarni davolaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.